Kan, girin. Bugün hem kimsiz de kızım. Ha, bugün hem boş edim. Uyda ziyareti botırgım kemadı. Şunge geldim. Cüde yaşıkıpsız da. Menem bir özüm sıkılıp oturgandım. Nimadır boldu mu? Hayır, endi. Gapırsam gap köp kızım. İştasız mı? Albatta iştaman. Kan, gelin. Masa, otur. Meni dostlarımı bir eşitin. Kemalakka kıyas hayat yolları, her kademde sınav turfa rengbereng. Bazen bir yana dur ciger yakınlar, gahat zahrıdan bitmez dil yaren. Kimin nigahı da ot saçar nefret, kim artıdan çapar mihru muhabbet. İrtekiler amat bugün gelmese, aynin yar mı yaruk yar mıdır zulme. Saadet, saadet, tüm artıdan tayhe matak saadet. Hasret avınçı yalgızlık yeteklep bargen de cerge. Mihir bular iken küngül otınçı. Her azap gel içim bil sabr berdaş. Umur esli şunday kervandik otar. Hal osmaninde parlaydı kuyaş, hal arzuların sevinç bahşeder. Saadet, saadet, tüm artıdan tayhe matar saadet. Saadet, saadet, kharsın bir baxt yatar Uçiler kep geçti kızım. Toyunu boşla bir borçmakçı. Aycan, hali beri turmuşge çıkış niyetim yok. Okuşum ne mi boladı? Vay, hakkı da tamamen uzları uktu balı şereken. Yok, men razı emasman. Vay, seni razılığını kim sonra botırıptı? Dadayını bilesen ha? Bitti gepte turadigen adam. Dadam bilen uzun gepleşemen. Men arzularım var. Okuşunu bitirişim gerek. Men dizaynır bulmakçıman. Durdona. Dadam bilan o'zim gaplashaman. Qanaqadir onangizni ko'ndirishga harakat qiling. Xo'p. Dadam bilan o'zim gaplashaman. Hali men o'qishni bitirishim kerak. Dizayner bo'lmoqchiman. Turmushga chiqish niyatim yo'q. Jim bo'l, tentak qiz. Yuzimizga oyoq bosma. Xullas, shu oyning oxiriga to'y. Gap tamom va salom. Bizni aytganimiz bo'ladi. Axir dugonalarim o'qiyapti-ku. Dugonalaring boshqa, sen boshqa.
endi o'qishga bormaysan. E bo'pti, boshimni qotirma, ortiqcha gaplaring bilan to'y tashvishlari har boshimni oshib yotibdi. Uyda o'tir. To'xtang, Durdona. Yig'layotganingizda dard yuragingizdan chiqsin. Ota-onangiz sizni tushunmayapti. Ezilib ketgansiz. Tushunyapsizmi? Qahvada iching, o'rtoq mayor. Charchog'iz chiqib ketadi. Rahmat. Nimandir qidiryapsizmi? O'zim ham bilmayman. Lekin nimadir shunday yuzida turgandek-ku, men uni ko'ra olmayotgandekman. Boshim qotdi. Alo. Oyjon, yaxshi o'tiribsizmi? Nargizami? Kecha kelgandi shekilli. Uyani keptimi? Yaxshi. Tushlikkami? Yo'q, oyjon, bora olmayman. Yolg'izmasiz-ku? Mayli, yaxshi o'tiring, oyjon. Xo'p. Kiravering, Saodatxon. Bugun ham kelganmidingiz? Xolam qayerda? Xonalarda edilar. Siz o'tirib turing, hozir chaqirib kelaman. Xo'p. Alo. Uyga odam keldi. Qo'ng'irog'imni kutinglar. Tushunarli. Bo'pti. Qo'ng'iroq qilishini kutarkanmiz. Yaxshi. O, menga qara. Kampir, o'lgan buvingga o'xshasa ham bu safar ayab o'tirmayman, tushundingmi? Ha, tushundim, xo'p. Voy Nargizaxon, ona qizim, keling. Olmardim, olmadan yen keling. Xolajon, oldin ishlarimni qivolay. Keling, o'tira qoling. Ish qochmaydi. Keyin qilarsiz, ozgina dam oling. Xo'p. Keling, jonim. Kel. Qan ol. Ol. Rahmat. Saodatxon, ketdilarmi? Ertaga dadasini kasalxonada olib chiqar ekan. Shunga uylarni saramjonlab, keyin yalishga ketar ekan. Shunaqami? Ziyodaxon? Qahvadan yana bormi? Ha, hozir tayyorlab beraman. Rahmat. Shu qizni qayerdadir ko'rgandayman. Nimaga bugun keladi? Nargizaxon keldi, o'g'lim. Nargiza? Nima? Bu o'sha Nargiza. Qaysi? Meni uyimdagi. Siz uyingizdagi? Ziyoda, qo'lga olish guruhini chaqiring. Yigitlar, ketdik. Alo, qo'lga olish guruhini jo'nating. Hozir aytaman, Mevaza ko'chasi 22-uy. Thank you.
Men chiqyapman, tayyor bo'lib turinglar. Nargiz Xon? Nargiz? Hozir. Labbay xola? Keling. Keling, ovqatlanib olamiz. Doniyorjon kelmas ekan. Birga ovqatlanaylik, qani keling. Voy xola, men o'zim sizga suzib beray. Yeb oling. Men yemayman. Birdan zarur ishim chiqib qoldi. Ishxonadagi dugonam qo'ng'iroq qilib, navbatchilikka o'rniga turib berishimni iltimos qildi. Unda menga ham sizmay qo'ya qoling. Hozir yegim yo'q. Unda men bora qolay xola. Hali uyga ham kirib o'tishim kerak. Ha, mayli. Yaxshi boring, charchaydigan bo'ldingiz bo'lib. Dam olishga ulguraman. Yaxshi o'tiring xola. Yaxshi boring qizim. Rahmat. Xayr. Chiqib qara. Xo'p. Ko'rpalarni tagida qaradingmi? Hozir qaraymiz-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kimdir kasal bo'libdimi deyman? Ha, chaqirtirishgan ekan. Qaysi uydan ekan? Mana shu uydan. Voy aka, shoshmang ey. Qo'yib yuborsangiz-chi. Bu anglashilmovchilik kim siz o'z aka? Hech anglashilmovchilik emas. Yo'q. Shoshish kerak. Tez-tez qara. Xo'p. Qayoqqa berkitgan ekan-a? Qimirlama, qo'ling ko'tar. Jirma joyingdan. O'tir. Uy egasi qani? Biz bilmaymiz, joni kelganimizni hech kim yo'q edi. Men kechirasan, bilmayman. Hech kim yo'q edi deyapman-ku. Qayerda u? Gapi. To'xta. Maslahat bermayman. Rost aytyapman, uyda hech kim yo'q edi. Bo'lishi mumkin emas. Qo'lingni orqaga qal. Tur o'rningda. Yur. Yur deyapman senga. Yur. Ochar og'zingni.
Yürüyün kızım, yürüyün, uyalmayın. Bilesiz ki, avukatını bir özümü yalmayayım. Yürüyün. Mayla. Yürüyün. Yürüyün. Oy oley. Ablak. Ye, assalamu aleyküm halacan, yakışır mısınız? Oy can, siz gibi işler sıkmadı mı? Sayfıdan karab dur. Yok, yok. Hayırda yediniz? Oy, avukat geçe kırken hiç koydum saadetine. Hoda şükür. Ne var bu doza? Oyun yaşlap karab durun. İltimas. Ben hazır kelime halacan, hatır olmayın. Hop, saadetin gidi oturup durun. Uzun ihtiyar. Yürüyün. Durdum ha. Yapınmazsan yürü tez rak. İçkerge kireyim. Hoş, Süleymanov Mansur Jureyevich. Demek o'g'irlik, talonchilik ve suiqasdda ayblanib 3 marta sudlangansiz. Shu yilning mart oyida jazoni o'tab chiqqansiz. Sizni jinoyat kodeksining 164-moddasiga ko'ra bosqinchilik jinoyati bilan qo'lga oldik. Sheriklaringiz bilan bir emas, bir necha xonadonda bosqinchilik sodir etgansiz. Qolganini o'zingiz gapirib berasizmi? Ay bizga iqrormisiz? Menga qara. Sen naqalarni ko'pini ko'rganman. Bo'ynimga hech narsa osolmaysan. O'z huquqimni yaxshi bilaman, tushundingmi? Haq huquqingizni yaxshi bilasizmi? Qarang-a. Jinoyat joyida qo'lga tushgansiz. Ya'ni ikki jinoyatni siz va sheriklaringiz sodir etishganiga guvohlarimiz yetarli. Bunga nima deysiz? Qanaqa jinoyatlar haqida gapiryapsan? Men hech narsa bilmayman. Menga faqat yo'lga to'lashgan. Bu sherigingiz hozir qayerda? Buni tanimayman. Ko'rmaganman. Ofat jo'n ekanmi? O'rtoq boshliq. Tanishtirib qo'ymaysanmi? Tanimaysizmi? Yo'q. Mayli, tarqilaylik. Dushanba kuni soat 1:00 aytgan manzilim oldida meni qo'ng'irog'imni kutasizlar. Hech kim yo'q bo'lsa, darhol qaytaman. Bo'lmasam, qolib ketishim mumkin. Shu ishni kechki payt qilsak bo'lmaydimi? Bizni qidirishayotgan bo'lsa, demak, mashinadan xabarlari bor. Bo'lmaydi. Kechki payt kampirning o'g'li ishdan qaytadi. Ko'chada ham odam ko'p bo'ladi. Ishni bajarib, shu yerga qaytamiz. Ulushlarni ajratib, keyin tarqalamiz. Bo'pti. Kelishdik. Yana bir gap. Mabodo qo'lga tushib qolsanglar, meni sotib qo'yish yo'q. Qayerdan topishni ham aytmaysizlar. Shunda qaytib chiqqaningizdan keyin ko'chada qolmaysizlar. Uyimdan joy berib, boshida pul berib turaman. Keyin ish bilan ham ta'minlayman. Kelishdikmi? Sizlarga ishonib bo'ladimi? A? Gapim gap. Meni bilasiz. Shu paytgacha sizlarni aldamaganman. Qo'lidan ish keladigan kishilarni ko'chada qoldirmayman. Qamoqda ham qolib ketmayman. Chiqarib olishadi. Sizlarni esa gumdon qildirish qo'limdan keladi. Shunday ekan, bu yog'ini o'zinglar bilasizlar. O'ylab ko'ringlar. Men ketdim. Men haliga ayoqqa o'tir. Xo'p, yaxshi. Bu ayolni tanimaysiz deylik. Unda o'g'irlangan pullarni, qimmatbaho taqinchoqlarni qayerga qo'ygansiz? Men hech narsani bilmayman. Menga faqat yo'lga to'lashgan. Nimalar haqida gapiryapsan? Kulyapsanmi? O'zlaring qo'lga tushirdilaring. Olishga ulgurmadik-ku. Oxirgisida ulgurmadinglar. Qolganlarda pul va taqinchoqlarni o'g'irlagansizlar. Kampirni sirg'asini taqinchoq deyapsanmi? Arzimagan pul berishdi unga. Uni qulog'idan yulib olingan sirg'adan tashqari Umatovaning uyida 3,300,000 so'mlik tilla taqinchoqlari bo'lgan. Oxirgi jinoyat joyidan ham
pul olishga ulgurmadinglar. Lekin 4-chi sheriginglar 2 million 700 ming so'mlik taqinchoqni o'g'irlab ketgan. Qancha deding? Voy yaramas. Xo'sh, balki endi sizlarni chuchurib ketgan sheriginglar haqida gapirib berarsiz. Kimligini aytarsiz? Yo'q. Bilmayman. Yaxshi. Hali o'ylab ko'rishingizga vaqt bor. Alo. Güzel. Assalamu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Voy bolam. Onang o'lganini bilan ham ishing yo'q. Nimalar deyapsiz? Uyimizga bugun o'g'rilar tushibdi. Voy. Nima? Qanaqa o'g'rilar? Ha, jonim bolam, onang bir o'limdan qoldi. Keyin yorqani. Yoringdami? İşte, kelganingda ukangdan eshitarsan. Yo'q, hozir kelma. Nega o'zi? Yo'q. Doniyor bugun kechasi bilan ishda bo'lar ekan. Ha, bir o'zingiz nima qilasiz? Savdo deganda hali. Hozir ishga ketdi. Yo'q, baribir boraman, o'yjon. Salom, ishlar qalay? Yaxshi, o'rtoq mayor. Aytganimdek, uchalov bitta xonaga joylashtirildimi? Ha, aytganingizdek qildik. Xonaga eshituvchi moslamalarni o'rnatdik. Hmm, gapirishyaptimi? Ha, gapirishyapti. Lekin umumiy gaplar. Mana, o'zingiz eshitib ko'ring. Nos. Qani? Sen qo'rqmasang ham bo'ladi. Oldin tortilmagansan. 5. Nari borsa 6 yil berishar. Hmm, tushunarli. Nima deysan, tumov? Yozaver. Hali yana kelib tekshiraman. Xo'p. Yangiliklar bormi? Ha. Yangiliklar bor. Asosiy gaplarni yig'ib qo'ydim. Eshitib ko'rasizmi? Qo'ychi. Men qara, tergovchi 3 millionlik tillarni o'g'irlagan sizlar dedi. Biz tilni ko'rmadik-ku. Ha. Voy ayyor Turkiy. Demak, tillalarni o'zi tinchitgan. Yana sizlarni aldamaganman deydi. Mana shu yerni qaytar, mana shu yerni. Xo'p. Demak, tillalarni o'zi tinchitgan. Yana sizlarni aldamaganman deydi. Shu. Ha, yaxshi. Xo'sh, Fozilovni so'roq xonasiga keltirishsin. Men o'sha yerda bo'laman. Xo'p, bo'ladi. Fozilovni so'roq xonasiga keltirishsin. Xo'sh, Nosir. O'ylab ko'rdingizmi? Nimani? Jazo muddatini qisqartirishni. Aldayapsiz-ku? Aldayapman, menmi? Kim aytdi sizga buni? Sheriklaringiz emasmi? Ha. Menga qarang. Ular uchiga chiqqan jinoyatchilar-ku. 6-7 yil ular uchun hech narsa emas. Siz o'shalarga ishonyapsizmi? Ular imkon topilsa, bor aybni sizga ag'darib,
Qo'y ishdan ham tap tortishmaydi. O'zingiz o'ylab ko'ring. Bilmadim. Nosir, hali yoshsiz. Qari ota-onangiz. Turmushga chiqmagan singillaringiz bor ekan. Ularga qarashingiz kerak emasmi? Uylanmagan ekansiz. Hali hammasi oldinda-ku. Sheriklaringizni deb 5-6 yil umringizni xazon qilasizmi? Nima xohlaysiz o'zi? Eng avvalo 4-chi sherigingizni haqiqiy ismini, qayerda turishini bilmoqchiman. Undan keyin hamma bo'lgan voqeani qog'ozga tushirib, o'z aybingizga iqrorligingiz haqida yozib, qo'l qo'yib berasiz. Men esa sizga beriladigan jazo muddatini yengillatishga harakat qilaman. Xo'sh? Uni asl ismimi yo'qmi bilmayman. Lekin bizga o'zini Farida deb tanishtirgan. Bir ikki marta uni uyiga borib tashlaganman. Algoritmda turadi. Lekin uy raqamini bilmayman. U yerda turishi aniqmi? Ha, aniq. Unga bir ikki marta bozorligini ko'tarib kirishga yordam berganman. Bruz yashaydimi? Bilmayman. Menimcha kimdir bilan yashaydi u. Yaxshi. Unda men hozir qo'lga olish guruhini yig'aman. Siz esa biz bilan borib, qaysi uy uniki ekanligini ko'rsatasiz. Kelishdingmi? Xo'p. Menga aniq yordam berasizmi? Beraman. Faqat boshqa jinoiy ishlarga aralashmaysiz. Tushundingiz-a? Xo'p. Xo'p. Suhrob, hali ham to'g'ri yo'lni topa olmadingmi? Hamma o'z kasbini qiladi, og'ayni. Sen ishingni qilaver. Yana bir uchrashganda yoshligini eslashib gaplashamiz. Feruza kim bo'ladi senga? Xotinim? Doniyor aka, buni taniysizmi? Ha. Hayot beshafqat Sayfiddin. Sinfdoshim edi. Olib chiqilsin.
Aferin. Tayyorsizlar, ha? Hamma so'zlar esinglardami? O'qituvchilarni oldida o'zingizlarni ko'rsatinglar. Xo'p, rahmat sizlarga. Xo'p. Saodatxon, qanaqasiz? Hammasi yaxshimi? Hammasi joyidami? Yaxshi, rahmat. Bolalar shu yerdami? Hammasi yig'ilganmi? Bo'ldi, yig'ildi, hamma tayyor. Juda yaxshi. Bo'lmasam sizlarga omad. Hayajonlanmasdan tadbirni yaxshi o'tkazinglar. Bo'pti. Mayli, xo'p. Shunaqa gaplar do'stim. Adham. Ha? Tsexingni menga sot. Ozgina pul tikib, kengaytirib olardim. Ha, yo'q. Tsexim hozircha ishlab turibdi. Shu ahvoliga ham kelayotgan daromadi yomon emas. Uni sotish niyatim yo'q. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi qizim? Ha. Kira qol, oying uyda. Xo'p. Do'stim, qizingmi? Hmm. Kap katta qiz bo'lib qopti-yu, a? Ha, endi vaqt o'tyapti. Biz ham yosh emasmiz. Bitta taklif bor, Ikrom. Xo'sh, xudo bo'lamiz, nima deysan? Qizingni o'g'limga kelin qilaman. Xo'p, shunda ana sen ham senga o'tardi. Bu gapga qalaysan? Menga qara. Qizim hali yosh-ku. Yosh deganing nimasi? 17 ga kirdimi bo'ldi. Qolaversa, o'g'limni ham yaxshi taniysan. Aqlli, esli, xushli bola. Unga mos kelin qidirayotgandim. Rozimisan, a? Bilmadim. Hay, men senga quda bo'lamiz, deyapman. Shuni ham o'ylab o'tirasanmi? Qani, 5 ni ol. Ha, mana bu boshqa gap. Endi quda biz boraylik. To'y haqida uydagilarga og'iz ochaylik. Nima deding? Mayli. Hamma tanishlarga salom ayt. Bo'pti. Yaxshi bo'l. Xayr. Xo'p. Shu oyning oxirida to'ying o'tadi. Gap tamom va salom. Axir dugonalarim o'qiyapti-ku. Dugonalaring boshqa, sen boshqa. Endi umuman o'qimaysan. Mayli, sen bilan adabada aytib o'tirishga vaqtim yo'q. To'y oldi qancha ishlarim bor. Bo'pti. Men ketdim. O'rtoq polkovnik, uyushgan o'g'irlikni amalga oshirgan jinoiy to'da to'liq qo'lga olindi. To'da boshlig'i Nizomov Suhrob Rustamovich, 1983-yilda tug'ilgan. Uning nikohsiz turmush o'rtog'i Asqarova Feruza Boyjigitovna 1988-yilda tug'ilgan. Nizomov jinoyatni rejalashtirib, Asqarovaga yo'l-yuruq ko'rsatgan. Asosiy ishni esa Asqarova va u yollagan sheriklari amalga oshirgan. Nizomov o'zi jinoyatda ishtirok etmagan. Hammasi aybiga iqror bo'ldi. Tergov ishlarini tugatib, ishni sudga oshirishimiz mumkin. Barakalla. Ish mana bunda bo'pti. Tabriklayman sizlarni. Rahmat. Rahmat. Hammasiga siz aybdorsiz. Do'stingiz bilan padarishmaganingizda qizimizni vaqtli uzatmagan bo'lardik. Shu ishlar bo'lmasdi. Qizimning nima gunohi bor edi? U ham dugonalari bilan o'ynab kulishi, o'qishlarga topshirishi mumkin edi-ku. Mana endi birinchi farzandidan ajralib, o'zi o'lim bilan olishib yotibdi. Bu gunohning aybdorlari siz bilan men. Eshityapsizmi? Biz javobgarmiz. Biz. Qizingizni hayotini afsuski saqlab qololmadik.
o hayattan ko'z yumdi. Nima? U endi oramizda yo'q. Yo'q! Yo'q! Qizim, meni kechir. Badbax otayni kechir. Kechir. Tadbir zo'r o'tyaptimi, oyijon? Nimaga keldin? Tahririyat topshiriq bilan keluvdim. Intervyu berib yuborasizmi? Albatta beraman. Shoshma, oldin eshitaylik. Bolalarimiz juda dolzarb bo'lgan mavzuni ko'tarishibdi. Kechagina xuddi ana shunday ko'yga tushgan bir onani ko'rdim. Bunday onalarimiz yosh turmushga chiqib, nogiron bo'lib qolayotgan qizlar afsuski hozir ham uchrab turibdi. Davlatimizni fuqarolari uchun yaratib berayotgan imkoniyatlarga qaramasdan, olib borayotgan ishlarga qaramasdan haliyam ana shunday eskicha fikrlaydigan ota-onalarimiz yo'q emas. Shunday ota-onalarga mana shu ko'rinishni ibrat qilgan bo'lardim. Yaxshi gapirdingiz. Aytgandek, jabrlanuvchilarning o'g'irlangan narsalarini qaytarish masalasi. Pullarning hammasi topilmadi. Lekin qimmatbaho taqinchoqlarni hammasi joyida. Ertaga buyum egalarini chaqirtirib, narsalarni ularniki ekanini tasdiqlatib, keyin sudga kelish sharti bilan tilxat yozib olib, so'ng narsalarni hammasini egasiga qaytaramiz. O'rta polkovnik. Juda yaxshi. Tonggacha ishlabsizlar-a? Kimlardir umuman uxlamabdi, ha? Shuning uchun sizlarga bir kunga ruxsat. Ertaga yaxshilab dam olib, indinga ishga shay bo'lib kelinglar. Tushunarlimi? Xuddi shunday. Baribir sizlardan xor tuzish kerak. Bo'pti, boringlar. Ruxsat. Kamalakka qiyos hayot yo'llari har qadamda sinov turfa rang-barang Ba'zan begonadur jigar yaqinlar Goho til zahridan bitmas dil yarang Kimning nigohida o't sochar nafrat Kim ortidan chopar mehru muhabbat Ertakilar omad bugun kelmasa Oyning yarmi yorug' yarmi dur zulmat Saodat Saodat Tun ortidan tong ham otar saodat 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 Har sinovda bir baxt yotar Saodat
bolsa, köz yaş bolsa, yaman hasrat avunca, yalgızlık yetaklap. Hazır. Oy, oy kızım. Geldiniz mi? Geliyordum. Kıyas hayat yolları her kademde sınav turfe rengbereng bazen bir yanadır ciger yakınlar gâhatıl zahrıdan bitmez dil yereng kimin nigahıda ot saçar nefret kim artıdan çapar mihru muhabbet İrtekiler omad bugün gelmese oyunun yar mı yaruk yar mıdır zulme Saadet Saadet Tüm nartıdan tayha matar saadet Saadet Her sınavda bir baht yatar saadet Arman bulsa Jamal didar sağınca Köz yaş bolsa, yaman hasrat avunca Yalgızlık yetekleb bargen de cerge Mihir bular iken köngül otunca Her azab gey için bil sabr berdaş Umr asli shunday karvondek o'tar Xalo osmoningda porlaydi quyosh Xalo orzularing sevinch baxsh etar Saodat Saodat